yomon odatlarni kamaytirish. Mana birinchi kuni. Bu Londondan birinchi marta uxlamadim. Yurgan chiqib ketoldim. Men opam yuguryapti. Men qizig'ini aytayim. Hozir yozaman yugurgani chiqqanda istadim opa ekan. Endi nima qilamiz endi? Mashq yuguramiz. Mashqdan boshlasak, majindoq quruq qilamiz endi mahallani. Qanchadan beri yugurmayapti edim. Hali endi maqsad qo'yganmiz. Buni bajarish kerak. İşte guru yugurdim. O'zi bo'lyapti lekin. 10 yildan oshib ketsa yugurmaganimga. Xudoga shukr. Bugunchalik yetadi. Hamda adashmasam turnik bor edi. Turnik tortilamiz. Turnikni ham topdi. Yoshlikda adashmasam 20 ta 25 ta tortilardim. Bilmayman 10 yil bo'ldi tortilmaganimga. Shunaqadan 3 ta ham tortiladimi? Mana shu qotib ketgan ekanman, komfort zonada ekanman-da. Xudo xolasa yana tortilamiz, harakat qilamiz. To'g'risi 3 tadan ko'p tortila olmadim. Xudo xolasa endi har kuni chiqaman. Bu rezultati yengilimiz xudo xolasa. Endi har kuni bunaqa narsani postga qo'ymayman-ku. Xudo xolasa rost, agar yolg'on gapirsam, sizlarni emas, o'zimni aldayotgan bo'laman. Shuning uchun rezultatim yaxshi bo'lgan kuni yana bitta video qo'yaman.